Hammasi tug'ma, kayfiyatni qochiradi, orqangdagi грыжа. Mana shu bir soat turasiz. Keyingisi kim ekan? Sizda nima kasallik? Tomog'im og'riyapti. Ha, tomog'ingiz og'riyapti. Og'zingizni oching. Ki, nima qildingiz? Qo'yag'i surtib qo'ydim. Ovozingiz ochilib ketadi. Endi muzikalar chiqarib yuborasiz. Qani, Jekson, Jekson. Inderjet nima bo'lyapti? O'g'il toy ko'p sigaret chekib qo'yapti. Ko'p chekyaptimi? Somsaxonaga sous qilaman hozir, yurmayapti. Ko'ryapsizmi, o'pkasini qurum bosganda chekaverib. Hali pechkani turbasini qoqsa chiqadi-yu. Yana chekasanmi? Yana cheksang skripkaga sim qilaman hozir. Siz qayog'ingiz og'riyapti? Mayog'im og'riyapti. Qayog'ingiz? Mayog'im nima mayog'im? Ha, mayog'ingiz qayog'ingiz? Ha, gemoroyman demaysizmi? Hamma oldi ish shartimi? Ya hamma keldi, amma keldi. Amma giyoh tayyorlab qo'yamiz, bemorlarni klizma qilamiz. Kim bu pushtipant teri? Shuda menga azob berayotgan. Haligi silab davolayotgan ekansiz. Ya men sizni qayeringizni silayman? Ha, ichkilikdan, sovuqdan, achchiqdan asrasangiz bu qo'zg'amaydi jonivor. Ha, qo'zg'ayotibdi, kuchlisi ekan. Oy.